Assalomu alaykum, bu sahifa kuzatuvchilari. Mana 11 metrli terraskamizni olib kelib o'rnatib berdik. Manzil Marhamat tuman, hop, Polvon Tosh qishlog'idamiz. Hop, bunaqasiga 11 metr, bo'yi 1.65. Hop, eshigimiz 2.20 ga 3.55. Lakka Red Paint Aldox 1 profilida berganmiz. Har doimgidek граф ruchka, граф без замок. Hop, original lambrilar. Eshigimiz ichkariga chapga ochiladigan bo'lgan. Yonida bitta ko'zi bor. Tagida betonga moslab berganmiz. Bu yonlarni mana to'liq holatda katta katta ko'z qilib berganmiz. Kirganimizda, hop, o'ng qo'lda bitta podvalga eshik bor. 70 ga 1.40. Eshigimiz har doimgidek to'rttadan oshoqma-oshoq. Ko'rishinglar mumkin. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Eshikda ichi 1.40, bitta общий ochilganda 1.40 santimetr ochiladi. Подогонник lari bilan Pimas золотой подогонник. Taylari, hop, uzmasdan qilib berganmiz. Akfadan boshidan oxirigacha. Taylari 100% penalangan. Bir qavat oq oyna bo'lyapti. Hop, har bitta romda 5 ta ko'z. Ko'rishinglar mumkin. Tish original tish, mana yangi chiqqan tishlar. Tortishlari yaxshi. Зимний, летний, зима, лето bo'ladi. Hop, pasti 5 ta ko'z, tepasi 3 ta ko'z. Hop, 3 ta rom bir xilda, bitta 1.80 lik bor edi. Bu 3 ta ko'z, tepasi 2 ta ko'z bo'lyapti. Hammasida o'rtasida bittadan ochilish bo'lyapti mana. Регулировка siga e'tibor berasizlar. Подогонник. Mana shu yerda bitta ulan. Bilinmaydigan bo'lib, xudo xohlasa go'zal qilib qo'yib berdi. Oq 3.5 li aynak. Delfinlari original. Hop. Mana ichkaridan ko'rinishi, narxini oxirida aytib o'tib ketamiz. Зазор lar birga bir kelgan. Hop. Bu liniyaga ahamiyat berasizlarmi? Bitta liniyada ketgan. Xudo xohlasa. Штапель choklari ham go'zal holatda. Hozir tashqaridan ko'rinishini olib beramiz. Mana bu tashqaridan ko'rinish. Narxi 16 million 700 ming bo'ldi. Hamma yo'g'i ichida доставка, установка olib kelib o'rnatib, tinchitib berishimiz bilan. Bir qavat oq aynak, Red Paint золотой profilda. Золотой deb подогонник lari bilan. Quva sahifada qolinglar. Quva sahifa doimo xizmatingizda. Kimga shunaqa teraskalar kerak bo'lsa, chiroyli qilib bitirib beramiz, xudo xohlasa. Quva sahifada qolinglar, doimo xizmatingizda.